Bismillahir Rahmanir Rahim. Alloh taologa hamdlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli tomoshabinlar, birodarlar, otaxonlar, onaxonlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari bilan Riyozi Solihin kitobi orqali tanishda davom etamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. قال المؤلف رحمه الله في باب النفقة على العيال عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه في حديثه الطويل الذي قدمناه في أول الكتاب في باب النية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى ما تجعل في امرأتك متفق عليه وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها فهي له صدقة متفق عليه بسم الله الرحمن الرحيم عائلگا نفقة قلش عائلگا صرفلش عائلن باقش حقدگا بابت ادگا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه حدثلر بو حدثه كتابت باشدگا نيت بابده اتكامز بنا يعني سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه Madinaga kelgandan keyin kasal bo'lib qoladilar. Keyin o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ziyoratga borganlarida, "Ey Rasululloh, meni faqatgina bitta qizim bor. Molimni hammasini infoq qivorsam, ya'ni o'lganimdan keyin vasiyat qivorsam hammasini" deganlarda Rasululloh qaytarganlar, "Yo'q" deganlar. Keyin "Yarmini" degan, "Yo'q" deganlar. Xullas oxirida 3dan 1 ga rozi bo'lganlar. Keyin o'sha hadisi davomida shu gaplari bor, bu yerdagi gap. Ya'ni sen deyaptilar, Allohning roziligini izlab qanday nafaqa qilsang oilangga unga ajr bo'ladi deyilyapti. Hatto ayolingning og'ziga olib kelib beradigan narsang ham deyilgan. Yana keyingi hadisda Abu Mas'ud al-Badriy radhiyallohu anhu aytibdiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan agar inson oilasiga bir nafaqa qilsa, ajr umid qilib nafaqa qilsa sadaqa bo'ladi deyilyapti. Bu yerda o'sha oilaga sarflayotgan vaqtida niyat qilish aytilyapti-da, lekin o'tgangi darslarimizdagi nimada umuman niyat aytilmagan. Masalan, haligi Ummu Salama onamiz so'radi-ku, "Ey Rasululloh, Abu Salamaning bolalari meni bolalarim. Shularga infoq qilsam, shularga nafaqa qilsam, menga ajr bo'ladimi?" deb so'raganda, "Ha, senga ajr bo'ladi" dedilar. To'g'rimi? Unda ya'ni niyat qilsang deganlari yo'q. Yana haligi Oyisha onamizga tilanib kirgan, sadaqa so'rab kirgan xotin. Oyisha onamiz 3 dona xurmo berganlarda, ikkitasini ikkita qiziga berdi. Bittasini endi yemoqchi bo'lib turganda ular o'zinikini yeb yana so'radi. Yana o'shani ham bo'lib berdi. O'shunda ham "Ey Rasululloh" deb aytganlarida jannati bo'ldi shu ayol deganlar. Yoki haligi quduqning yonida yotgan, chanqab yotgan itga suv olib chiqib bergan haligi buzuq ayol haqida. O'shalarning birortasida Alloh taolodan ajr umid qilsang deb aytilganmasda. Ya'ni bu narsalarga inson ajr berilaverar ekan. Musulmon insonga niyat bo'lmasa ham ajr bo'laveradi deyiladi ba'zi olimlar, lekin niyat qilsa ko'proq oladi. Alloh taolodan tama qilsa, Allohdan umid qilsa, mana shu narsani beryapman, ey Alloh. Chunki buni yana iymoni kuchayadi-da. Alloh taoloni ko'rayotganini, bilayotganini his qiladi inson, yana ko'proq iymoni ortadi. Ajr ko'proq bo'ladi. Allohdan keladigani ko'proq bo'ladi. Lekin shunday bo'lmasa ham, aslida inson o'sha oilasiga berganiga sadaqa bo'ladi, infoqidan ajr oladi deyilyapti. Nafaqasidan ajr oladi inson. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhu ma qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت حديث صحيح رواه أبو داود ورواه مسلم في صحيحه بمعناه قال كفى بالمرء إثما أن يحبس عمن يملك قوته mana shu hadislar qarayda o'sha yuqoridagi hadislarda inson o'sha oilasiga sarflashi nafaqasi ajr bo'ladi deyildi bu yerda tahdid bo'lyapti oilasiga beparvo bo'lgan oilasini tashab qo'ygan sarson qilgan Mana shu insonlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki, Abdulloh ibn Amr ibn As rivoyat qilyapti buni. Insonga yetarlikcha gunohdir ovqat berib boqiyotganlarni zoya qilishi. Zoya qilish degani ana shunday sarson qilish, sargardon qilish, beparvo tashab qo'yadi. Ya'ni qiynaladi, yeydigan narsasi yo'q, yosh bolalar masalan. Qanday tashab qo'yadi? Qanday beparvo qaraydi ularga, ya'ni e'tiborsiz bo'ladi ularga, safar qilib ketib yuborishi mumkin. Safar qilib ketib yuboradi, umuman xabar olmaydi. Safarda yurgan qancha yurtdoshlarimiz bor, Alloh taolo hammasini ishlarini o'nglasin.
to'xtamasdan oilasidan xabar oladi, oilasiga pul jo'natgan, shuni qilayotganlar ko'p. Lekin beparvo o'sha nima ketib olgandan keyin o'zidan ortmaydigan yoki bema'ni yurganlari qancha. Alloh taolo hammalarga hidoyat bersin. Bu yerda ya'ni o'sha tomonlarga borib beparvo bo'lib bema'ni yani shunday har xil yo'llarda yurgandan tashqari bu yerda oilasini sarson qilganiga ham javob beradi. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak odam. Rasululloh aytayaptilarki, insonga yetarlicha gunohdir boqiyotganlarni sarson qilishi. Ya'ni ba'zida o'zi yo'q bo'lmasa mumkin, ya'ni o'zini yurtida bo'lish ham bo'lsa ham shunaqa bo'ladi. Qaramaydi ya'ni. Yo qizg'anadi, yo umuman e'tiborsiz. Bolalari birovlarni qo'ldagi narsaga qarayotgan, birovlari yeyotgan narsasiga qarayotgan, kiyayotganiga qarayotgan. Xullas bu berahmlik nimasida o'zini farzandiga shunday qilmaslik kerak inson. Aslida o'zi asli inson tabiatida unaqa narsa yo'q. Yana ba'zi birlari bo'ladi, Alloh asrasin. Ikkinchi ayolga uylanganda o'zini iqtisodiga boshqasiga qaramasdan uylangan, keyin birinchi oilasini umuman farzandlarni tashlab qo'yadi. Ularga qaramay qo'yadi. Yoki bo'lmasa o'sha ikkinchi ayolni o'ziga ham nima qiladi, bee'tibor bo'ladi. Ya'ni ikkinchi ayol bo'lib tekkaniga pushmonlar keltirib yuboradi. Masalan, uyda yo xalidinligi yo'q, yo gaz yo'q, yo hech narsa yo'q. Hatto ba'zi ayollar shikoyat qilib, uyga kirsa uyda oyoqdagi solgan nima ham yo'q. Ya'ni polos gilam ham solmagan. Qup-quruq shunday nimani ustiga olib kirib qo'ygan, polni ustiga. Uydagilar telefon qilib boshqa qilib so'rasa, zo'r hayotda yashayapman deydi. Agar uydagilar kelaman desa, uyalib sharmandam chiqadi deydi ayol. Ya'ni ba'zi birlari bor, erim kelishini kutaman, erim ko'chada olib kelsa, o'shani yeyman, bo'lmasam pul ham bermaydi, hech narsa bermaydi. Yoki ba'zi birlari o'zingni o'zing boq deydi, ijaraga pul to'la deb shunday qiladi. Uylanayotgan vaqtda o'zi o'ylanib uylanish kerak-da. Ya'ni o'sha nima deydi, imkon qila olsa, o'shinga qodir bo'la olsa, o'sha chamalash kerak o'zini iqtisodini. Olgandan keyin insonni sarson qilmasdan. Xullas o'shunaqa nima deyilyapti bu yerda, oilasini, bolasini beparvo tashlaydi. Yo o'sha hisob kitob qilmasdan uylamagan, yoki bo'lmasam umuman qizg'anchiqlik qiladi. Yana bir beparvolik tomoni bor. Yana bir bu bunisi xatarliroq. Oila bola chaqani mol dunyosini bersa ham tarbiyasiga qaramaydi. Mehr bermaydi ularga. Hamma yog'ini to'ldirib tashlagan, lekin ettiman ketadi. Bolalar uxlayotgan chiqib ketadi, kechqurun kelganda bolalar uxlayotgan bo'ladi. Ayniqsa qiz bolalarga alohida e'tibor berish kerak. Otasi qiz bolalar bilan birga hozirgi vaqtda ayniqsa qiz bola bilan o'tirib, qiz bola dardini eshitib, unga bir mehr ko'rsatmasa, bir begona, bir yaramas bo'rilarning qo'liga tushadi-da. Hozir hamma yoq telefon, to'g'rimi? Telefon qilib ikki og'iz shirin gap gapirsa, shunday oldiga chiqadi, hamma narsasini yo'qotadi, butun obro'sini, nomusini yo'qotadi. Undan keyin hamma yoq bo'lgandan keyin pushmon qiladi. Bunday qilmaslik kerak, o'sha oilasi bilan birga o'tirish kerak. Yoki bo'lmasam hozir tarbiya qiladi deb tarbiya qiladi emas, tarbiyasiga beparvo bo'lgandan shunday internetlar ochib qo'ygan. Ertamandan kechgacha ularni bolalarni shu televizor tarbiya qiladi. Televizorda bo'layotgan narsalar qanday, masalan, yomon narsalar bo'ladi hozir. Shularning hammasi o'sha oilasini zoya qilishga keladi, sarson qilishga keladi. Imom Muslim rivoyatlarida, yuqoridagi rivoyatda Abu Dovud rivoyat qilganlar, Imom Muslimda boshqacharoq. Imom Muslimda aytayaptilarki, insonga yetarli gunohdir ozuqasi mulkida bo'lgan odamlardan qisib qolish. Ya'ni boqiyotgan odamlarga bermaslik deyilyapti-da. Xo'p, keyingi hadisda ana shu infoq qilishga qiziqtirilyapti. Va Nabiy Hurayra radhiyallohu anhu anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعط منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا متفق عليه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعول وخير الصدقة ما كان عن الظهر غنى ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنه الله رواه البخاري أبو هريرة رضي الله عنه رواية قلت لها biror bir kun yo'q deyilyapti. Biror yil 12 oy bu davom etadi. Yil 12 oy davom etadi bu kun. Ya'ni mana shu holat. Yilda har kunida bo'ladi. Biror bir kun yo'qki, bandalar shu tong ottirgan bo'lsa, ya'ni har kun tong otadi-ku. Har kunida osmondan ikkita farishta tushadi. Biri aytadiki, "Ey Alloh, infoq qilayotganga o'rnini ber" deydi. Infoq qilayotgan, nafaqa qilayotgan, sarf qilayotgan bu yerda endi umuman aytilyapti. Oilasiga bo'lgani eng katta ajri bo'lgani bo'ladi, to'g'rimi? Lekin boshqalarga bo'lsa ham berganga bergin deb turadi, bermaganga talofat bergin deb turadi. Ey Alloh, berganga bergin, mumsik deyiladi. Mumsik o'sha ushlovchi, baxillik qiluvchiga
nima talofat bergin deb turadi. Bu har kuni bo'ladi. Ya'ni osmondan ikkita farishta tushib, har kuni shu gapni gapirib turadi. Allohga duo qiladiki, ey Alloh, berganga o'rnini bergin, bermaganga, mumsik bo'lganga talofat bergin. Keyingi hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki, "Al-yadul ulya khayrun min al-yadis sufla." Yuqori qo'l pastki qo'ldan nima yaxshiroq? Nima degani bu? Yuqori qo'l beruvchi qo'l, pastki qo'l oluvchi qo'l. O'sha beruvchi bo'lishga harakat qilish kerak inson. Beruvchi bo'lgan oluvchi bo'lgandan yaxshiroqdir. Birinchi oilangdan boshla, birinchi qaramog'ingdan boshla. Shaytonchi o'sha uzoqdagilarga qiziqtiradi. Inson obro' olishi ham bor-da, masalan, boshqa bir begonalarga sarf qilsa obro' olishi ham bor. Shayton o'zingga o'shanga qiziqtiradi, chunki oila birinchi o'ziga farz. Boshqa insonlarga qilish sunnat yoki mustahab bo'ladi. Inson bo'ynida farzi bo'lib turib, qarz bo'lishi mumkin yoki o'sha oilasini boqish kerak bo'lib bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'shalardan qaramasdan nima mustahab bo'lganlarga o'tib ketadi yoki begonalarga o'tib ketadi. Demak, Rasululloh bu hadisda vabda biman ta'ul, ya'ni yuqori qo'l, beruvchi qo'l yaxshiroq oluvchi qo'ldan, oilangdan boshla, qaramog'ingdan boshla. Sadaqaning eng yaxshisi o'z hojatingdan oshib qolgandan bo'lsin. Boshda kechagi nimada ham aytildi bu nimani, oldingi darsda ham nima o'sha inson boshqa insonlarga infoq qilmasin, miskinlarga bermasin degani emas. Lekin berish kerak bo'lganlar eng birinchi o'zini oilasiga qarasin deyilyapti-da. Ba'zida inson bo'ynida odamlar haqqi bo'ladi. Odamlar haqqi bo'lib o'zi nafaqa qilib yuradi. Ehtimol umraga ham borib kelishi mumkin, hajga borishi mumkin, bo'yinda shuncha qarz turib. Yo'q, birinchi qarzdan boshlash kerak. Xo'p, sadaqaning eng yaxshisi o'z hojatidan tashqarisida bo'lganidir. Kim iffat izlasa, Alloh unga iffat beradi. Kim iffat izlasa, ya'ni iffat talabida bo'lsa, iffat deganda faqat inson zinodan saqlanish emas, o'sha birovga qo'l cho'zishdan saqlanishni ham iffat deyiladi. Kim iffat talabida bo'lsa, Alloh unga iffat beradi. Kim behojat bo'lishga harakat qilsa, Alloh uni behojat qiladi. Ya'ni insonlarga hojatim tushmasin, insonlarga muhtoj bo'lmayin desa, Alloh taolo o'shunga yetkazadi. Alloh taolo karami keng zot, faqat insonlar bir-biriga mana shunday qilishni xohlamaydi. Ya'ni hatto birovdan so'rash mumkin bo'lsa ham, juda ham tor doirada imkon berilgan, ruxsat berilgan. Alloh alam, Alloh taolo bilganlarimizga amal qilishga muvaffaq qilsin, bilmaganimizga bilim bersin. Mana shu hadislarda tahdid qilinayotgan ana shu baxillik sifatidan, qizg'anchiqlik sifatidan hammamiz asrasin. Baxillik sifati insonni hamma narsadan orqada qoldiradi. Hatto toat ibodatlardan ham orqaga suradi. Chunki rohatiga baxillik qilgan inson ibodat ham qilmaydi-da. Shuning uchun Robbi qini shu hanafsi, ya'ni ey Alloh, nafsimning baxilligidan saqlagin deb duo qilar ekanlar Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu. Ba'zi bir eskilardan nima keladi? Abu Hurayra roziyallohu anhu o'sha qaramog'idagilarga yaxshilik qilishga ba'zi bir namunalar. Abu Hurayra roziyallohu anhu bir qancha qul ozod qilganlar. Qul ozod qilganlardan keyin o'sha o'zlarining qullariga bitta uyni sotib olib bergan ekanlar, mana shu sizlarga deb. Ya'ni o'sha inson quldagilarga qarash deyilyapti-da bu yerda. Yana Abdulloh muborak aytadilarki, insonning eng afzal amali, qaranglar, insonning eng ko'p ajr oladigan amali ana shu, ya'ni oilasi uchun ter to'kish. Oilasi uchun mehnat qilganlar eng afzal inson. Ba'zi bir insonlar vafot qilgandan keyin Bishrul Xofiy, masalan, Bishrul Xofiy mashhur zohid odam bo'lgan-ku. Bishrul Xofiyni vafot qilgandan keyin birov tushida ko'ribdi. Nima bo'ldi desa, Alloh meni kechirdi dedilar. Keyin Imom Ahmad nima bo'ldi, Alloh uni ham kechirdi. Falonchichi deb yana bir insonni aytishadi, hozir nomi esimdan chiqib qoldi. U odam oho, baland darajalarda yuribdi. Qizchalari boradi, ana shu qizcha o'zi kambag'al bo'lsa ham shu qizchalarini e'tibor berib boqqan edi. Juda ham baland maqomga erishdi deganlar-da. Bir sahobiy terlab pishib mehnat qilib kelsa, boshqa sahobalar qani endi shunchalik mehnat Alloh yo'lida bo'lsa ekan deyishgan. Rasululloh aytganlarki, agar kichkina bolachalarni rizqi uchun mana shunday ter to'kayotgan bo'lsa ham Alloh yo'lida bo'ladi. Qarib qolgan ota-onasini boqish uchun ter to'kayotgan bo'lsa ham Alloh uchun bo'ladi deganlar-da. Inson o'sha o'zi qaramog'idagilarga e'tibor berishi juda ham qattiq talab qilinadi. Eng birinchi o'sha oilangdan deyilyapti. Alloh alam, Alloh taolo bilmaganimizni bildirsin, bilganimizga amal qilishga muvaffaq qilsin, to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Kelgusi ko'rsatuvlarda uchrashguncha sog' omon qolinglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mm-hmm.